Bahor pallasida odamlar o'z xonadonlariga sabzavot va poliz ekinlari ekish bilan ovora bo'lganida siz tasvirda ko'rib turgan mana bu shaxs o'z tomorqasiga giyohvandlik vositasi ya'ni ko'knori urug'larini qadagan. Olingan ma'lumotlar asosida Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi, Bag'dod tuman ichki ishlar bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Bag'dod tuman hududida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri davomida. Tumanning Xitoy mahallasi Ziyolilar ko'chasida yashovchi 1965-yilda tug'ilgan fuqaro o'z xonadoni tomorqasidagi 2.3 sotix yer maydoniga 21 ming tub ko'knor o'simligini ekib, uni parvarishlab kelayotganligi aniqlandi. Unga mazkur o'simlikni nima maqsadda yetishtiryapsiz degan savol berildi. Javob esa taajjublanarli. Nahot inson yerga nima ekkanini o'zi bilmasa. Bilmay tomorqamni ko'knor ekib qo'yibman. Kechirishlaringizni so'rayman, qayta boshqa shu ekmayman, shu ish qilmayman, boshqa ekmaydi. Kechirishlaringizni so'rayman. Shuningdek mazkur xonadonda yana saqlab kelinayotgan quritilgan holdagi 8 kilogrammdan ziyod ko'knori somoni borligi aniqlanib, daliliy ashyo tariqasida olindi. Xalqimizda nima eksang, shuni o'rasan degan naql bor. Azob va uqubatlar, jinoyat va qabohat mevasi bo'lib yetiladigan ko'knori giyohvandlik moddasini yetishtirgan har qanday shaxs albatta qonun oldida javob beradi. Ayni damda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Muhammad Sidiq Usmonov, Ruxsor News informatsion dasturi uchun maxsus.